Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Nafosat Rustamova. Xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashining navbatdagi 46-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. To'rtko'l tuman hokimligi majlislar zalida xalq deputatlari tuman kengashining navbatdagi 46-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya ishida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va tuman kengashi deputatlari, hokim o'rinbosarlari, tegishli tashkilotlar soha vakillari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok qildilar. Sessiya ishiga xalq deputatlari tuman kengashi raisi, tuman hokimi Rustam Shamuratov raislik qildi. Sessiya kun tartibida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisining bir qancha qarorlarini tasdiqlash to'g'risida aholini, ayniqsa yoshlarni jismoniy tarbiya va sportga jalb qilish yuzasidan olib borilayotgan ishlar bo'yicha tuman sportni rivojlantirish bo'limi boshlig'ining axboroti to'g'risida 2023 yilga obod qishloq va obod mahalla davlat dasturiga taklif kiritish to'g'risida obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida yo'l transport infratuzilmasi, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari hamda ijtimoiy soha obyektlarini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashining 2022 yil 21 aprel kungi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2022 yil 23-24 fevral kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrifi davomida berilgan topshiriqlar va 25 fevral kuni o'tkazilgan yig'ilish bayonining 150-chi bandiga asosan ingliz tilini ekish ishlarini tashkil etish uchun tuman hokimligi zaxira yer fondi hisobidagi qishloq xo'jaligi maqsadlariga mo'ljallangan yer maydonlaridan ochiq elektron tanlovga chiqarish loyihasi to'g'risidagi qaroriga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida tumanda ichimlik suvi ta'minoti tizimini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha To'rtko'l suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbarining hisobotini eshitish, tuman sog'liqni saqlash bo'limi boshlig'ining aholi salomatligini muhofaza qilish borasidagi faoliyati bo'yicha hisobotini eshitish, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbarligidagi 2022 yil 1 mart kungi xotin-qizlarni har taraflama qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyatdagi mavqeini yanada mustahkamlash borasidagi dolzarb vazifalari to'g'risida kengaytirilgan tarzda o'tkazilgan videoselektor yig'ilishi 18-chi sonli bayonining 33-chi bandida ko'rsatilgan muddatda xotin-qizlar muammolarini hal etilishi yuzasidan ko'rilayotgan choralar to'g'risida tuman tibbiyot birlashmasining hisoboti to'g'risida saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan bir martalik yordam berish to'g'risida tumandagi 35-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi direktori lavozimiga tanlov o'tkazish to'g'risidagi masalalar ko'rib chiqildi. Sessiya ishida kun tartibidagi masalalar bo'yicha mas'ullar tomonidan berilgan ma'lumotlarga asosan deputatlar o'z fikr-mulohazalarini bildirdilar hamda savollar bilan murojaat qildilar. Xalq deputatlari tuman kengashining 46-chi sessiyasi kun tartibiga kiritilgan masalalar to'lig'i bilan ko'rib chiqildi va bildirilgan fikr-mulohazalar hamda takliflarni inobatga olgan holda tegishli qaror loyihalari tasdiqlandi deya xabar beradi To'rtko'l tuman hokimligi axborot xizmati. Bugungi kunda onkologik kasalliklarga chalingan bemorlarimizga psixotrop narkotik dorilar bilan ta'minlash ham olib boriladi. Tramadol dorisi 60 bemorga, morfin dorisi 6 bemorga berilgan. Tuman tibbiyot, To'rtko'l tuman tibbiy ijtimoiy xizmatlarini rivojlantirish bo'limida 2022 yil 5 oy davomida 111 nafar yolg'iz yashovchi keksalar hisobda turib, shuning 45 nafari qonunda belgilangan imtiyozlardan foydalanadi. 66 nafarga ijtimoiy xizmat ko'rsatiladi. Shundan 2022 yil 5 oy mobaynida imtiyozlardan foydalanuvchi yolg'iz va keksalarning 45 nafariga jami 11,559,000 so'mlik, har bir keksa yolg'izga 256,866 so'mlik oziq-ovqat va gigiyena vositalari tarqatilgan. Bitiruvchi yoshlarga sektor rahbarining murojaatini yo'llash maqsadida Beruniy tumani madaniyat markazida sektor rahbarlari va bitiruvchi yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidagi 2-chi sektor hududi Navoiy ovul fuqarolar yig'ini madaniyat markazida sektor rahbarlari va bitiruvchi yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Yoshlar bilan o'tkazilgan uchrashuvda nafaqat yoshlar, balki ularning ota-onalarining ham ishtiroki ta'minlandi. Uchrashuvning asl maqsadi bitiruvchi yoshlarga sektor rahbarlarining murojaatini yo'llash bo'ldi. Umuman olganda bugungi yoshlarning dunyoqarashi o'zgacha, zamon bilan hamnafas, kasb-hunarga intilishi, bilimga chanqoqligi bilan ajralib turadi.
Tuman prokuror 2 sektör rahbari Muzaffar Atajanov o sözüde olimpiyada doirasida yoshlarga 9 ta sport turining musobaqalari, ya'ni mini futbol va futbol, voleybol, streetbol, street workout, shaxmat shashka, stol tennisi, yengil atletika, kiber sport turi bilan bir qatorda mushoira, yosh kitobxon oila, zakovat, zukko kitobxon, qunoqlar va zukkolar tanlovlarining mahalla va sektor bosqichlari tashkil etilib, 32 ming nafar yoshlar qamrab olinganini ta'kidlab o'tdi. Sport turlari bo'yicha sektor rahbarlari kuboklari tashkil etilganligini ham aytib o'tdi. So'ngra yoshlar daftari jamg'armasi hisobidan 644.7 million so'm miqdorda mablag'lar shakllantirilib, ushbu mablag'lar hisobidan yoshlar daftaridagi 175 nafar yoshlarga 606.7 million so'm miqdordagi amaliy ko'mak ko'rsatildi. So'ngra uchrashuv davomida yoshlar daftari orqali ishsiz va ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha chora-tadbirlar ko'rilib, yil davomida tizimli ravishda amalga oshirib boriladi deya alohida ta'kidlab o'tishdi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, Agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi raisi Ravshanbek Mamutov boshchiligida To'rtko'l tumani hokimligi majlislar zalida uchrashuv bo'lib o'tdi. 2022-yil 20-iyun kungi Konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan ustuvor yo'nalishlar bo'yicha To'rtko'l tumanida uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, Agrar va suv xo'jaligi masalalari komitasi raisi, sektor rahbarlari, hokim o'rinbosarlari, Jo'qorg'i kengash hamda tuman kengashi deputatlari, fuqarolar yig'inlari raislari, yoshlar yetakchilari, hokim yordamchilari va mahallalardagi xotin-qizlar faollari ishtirok etishdi. Unda so'zga chiqqanlar O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida bo'layotgan o'zgarishlar va uning natijadorligi haqida gapirdilar. Butun bir konstitutsiyada inson qadri bilan, qadriyatlari bilan bog'liq normalarni kiritilishi tushuntirib berildi. Shu bilan birgalikda aholidan fikr va mulohazalar ham so'raldi, munosabatlar bildirildi. O'z navbatida jarayon davom etishi, mana bugunning o'zida yana bir uchrashuv qilamiz, ya'ni tashkilot rahbarlari, maktab xodimlari, maktabgacha ta'lim muassasasi xodimlari, shu bilan birgalikda qishloqlarda, ya'ni ovul fuqarolar yig'inlarida, mahalla fuqarolar yig'inlarida ham uchrashuvlarni grafikini qilib chiqamiz va ular birgalikda o'tkazib boshlaymiz. Va asosiy maqsadimiz yuqorida aytib o'tgandek, konstitutsiyada bo'ladigan o'zgarishlarni aniq tushuntirib berish, bo'layotgan o'zgarishlarning nimaga bugun amalga oshirayotganimiz va ertaga nima natija berishi to'g'risida aniq fikrlar bildirilib, albatta xalqimiz tomonidan ko'tarilgan, qiziqtirgan savollarga to'liq javob berishdan iborat. Shuningdek, uchrashuv so'ngida ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga mutasaddilar tomonidan atroflicha javoblar berildi. To'rtko'l tuman statistika bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019-yil 5-fevraldagi O'zbekiston Respublikasida aholini ro'yxatga olishni o'tkazish to'g'risidagi PF 56-55 sonli farmoni va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 11-noyabrdagi O'zbekistonda 2023-yilda aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish tartibi to'g'risidagi 710 son qarori mavzusida tumandagi mahalla raislari va boshqalar ishtirokida seminar tashkil qilindi. Seminarda To'rtko'l tumani hokimi o'rinbosari, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Atabek Atajanov so'zga chiqib, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 11-noyabrdagi O'zbekistonda 2023-yilda aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish tartibi to'g'risidagi 710 son qarori bilan O'zbekiston Respublikasida aholini ro'yxatga olish muddati 2022-yildan 2023-yilga ko'chirilgani To'rtko'l tumani ovul va mahalla fuqarolar yig'inlaridagi aholi punktlari va ko'chalarga nom berish, xonadon va uylarni raqamlash, belgilarini o'rnatish bo'yicha solishtirma monitoring o'tkazilgani hamda o'tkazilgan monitoring davomida bir qancha xato kamchiliklar borligi, bu xato kamchiliklarni zudlik bilan bartaraf etish to'g'risida gapirdi. Masalan, bir xona, bir ko'chada necha xonadon bor? Masalan, 30 joy bor, to'g'rimi? Bizda 30 joy, 20 joy deb aytamiz, to'g'rimi? Shu masalan, birda 30 ta nomerlanish. Mesela bir xonadonda necha oila var? Mesela yine benim xonadonim olsa, yani balam var mesela, gelinim var. Hem aile, ama şundan çıkardı bu nesela.
To'rtko'l tuman statistika bo'limi bosh mutaxassisi Rustambek Samanov so'zga chiqib, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 11-noyabrdagi O'zbekistonda 2023-yilda aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish tartibi to'g'risidagi 710-son qarorining 24-moddasi ushbu jarayonda ishtirok etuvchi davlat organlari olib borilayotgan targ'ibot tashviqot ishlari va tumanda 2022-yil 1-iyuldan yangi tashkil qilinayotgan aholini ro'yxatga olish bo'limi to'g'risida ma'lumotlar berib o'tdi. Aholini ro'yxatga olish bizni O'zbekistonda oxirgi marta 1989-yilda olindi. Bundan keyin yana 30 yildan oshib davr o'tdi, lekin qilmagan. Buning bir ayrim sabablarga ko'ra endi hozir tashkil qilinadigan aholini ro'yxatga olish ishlari juda puxta o'ylanganda bu. Shunday puxta o'ylangan endi oddiy qilib aytganda, oddiy til bilan aytganda chet eldan investor qiziqsa, mabodo bizni tumana shu xohlagan ma'lumotini topiladi. Masalan, ishsizlar soni deymizmi? Ya bo'sh turgan obyektlar soni deymizmi? Ya oliy ma'lumotlar soni? Ya bo'lmasa o'rta maxsus va boshqa. To'rtko'l tuman Beruniy mahalla fuqarolar yig'ini raisi Bahodir Yusupov so'zga chiqib, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 710-son qarorining 6-bo'limidagi vazifalarni bajarish maqsadida To'rtko'l tuman Davlat soliq inspeksiyasi huzuridagi Kadastr agentligi tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash hamda Beruniy mahallasi bilan birgalikda 2021-yilda ko'chalarga nom belgilarini o'rnatish, xonadon va uylarni to'liq raqamlash ishlarini yakuniga yetkazilishi hamda aholini ro'yxatga olishda targ'ibot tashviqot ishlari muntazam olib borilishi to'g'risida gapirdi. Uchrashuv so'ngida ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Atabek Atajanov hamda To'rtko'l tuman statistika bo'limi bosh mutaxassisi Rustambek Samanovlar tomonidan batafsil javoblar berildi. Beruniy maktabgacha ta'lim bo'limi rahbariyati bilan birgalikda tumandagi barcha maktabgacha ta'lim tashkiloti direktor va kuzatuv kengashi raislari ishtirokida Beruniy tuman maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 18-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida seminar bo'lib o'tdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani maktabgacha ta'lim bo'limi tasarrufidagi 18-maktabgacha ta'lim tashkilotida tumanlararo o'tkazilib kelinayotgan seminar bo'lib o'tdi. Ushbu seminarda Beruniy maktabgacha ta'lim bo'limi rahbariyati bilan birgalikda tumandagi barcha maktabgacha ta'lim tashkiloti direktor va kuzatuv kengashi raislari ishtirok etishdi. Seminar boshlanishidan oldin esa jajji o'g'il-qizlar milliy raqslarini mohirona ijro etib, barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti kundalik faoliyatini kuzatish bilan boshlandi. Kun mavzusi: Ertak qahramonlari mehmonda ekan. Ertaklar yaxshilikka yetaklar teatrlashtirilgan sahna ko'rinishlari bilan seminar boshlandi. Seminarning asl mohiyati: mamlakatda maktabgacha ta'lim tizimini yanada takomillashtirish, moddiy texnik bazasini mustahkamlash, bolalarni maktab ta'limiga tayyorlash darajasini tubdan yaxshilash, ta'lim-tarbiya jarayoniga zamonaviy dastur va texnologiyalarni tatbiq etish, bolalarni har tomonlama intellektual aqliy estetik va jismoniy rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratishda keng ko'lamli islohotlar olib borilmoqda. Xususan, maktabgacha ta'lim tizimida tashkilotlar faoliyatini takomillashtirish, bola shaxsini rivojlantirish va ta'lim-tarbiya berishda ko'maklashish hamda bu borada jamoatchilik roli va nazoratini yanada kuchaytirish maqsadida O'zbekiston Respublikasining 2019-yil 16-dekabrdagi Maktabgacha ta'lim va tarbiya to'g'risidagi qonun hamda O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim va 2018-yil 21-noyabrdagi Maktabgacha ta'lim muassasasining kuzatuv kengashi haqidagi ishchi nizomini tasdiqlash to'g'risidagi buyrug'i O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirining 2018-yil 6-dekabrdagi Maktabgacha ta'lim muassasalarining kuzatuv kengashlari faoliyatini tashkil etish haqidagi buyrug'i ishlab chiqilib, ijroga yo'naltirildi. Seminar so'ngida barcha ma'lumotlar atroflicha tushuntirilib, barcha savollarga yetarlicha javoblar aytib o'tildi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.